Assalomu alaykum, hurmatli tadbirkorlar va hamkasblar. Bugun yana shu navbatdagi tadbirkorlar bilan uchrashish kunimiz. Qani, kimda biznes rivojlantirish banki bo'yicha kredit masalasidami, nafaqat kredit, любой boshqa narsalar, masalan, свет, gaz, bormi, biror masala bo'lsa ham yordam beramiz. Marhamat, kimda savol bo'lsa, aytishlari mumkin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men kosmetolog bo'yicha o'zimni kosmetolog o'qib chiqdim mana markazda. Ham 4 oydan beri birovdan shogirdman. Kosmetolog bo'yicha shundan ilm yo'q, mikrokars olib turgan. Istadim. Agar bitta iloji bo'lsa, mikrokars sug'urta bilan olib ishim faoliyatimni, tadbirkor ishimni faoliyatimni yaxshilab ketsam. Masala yana shu chekkalar bo'yicha bo'lim boshlig'i Murod dal tushasanman, yondan tushib, yondan hujjatlarni olib, 50 million ko'p kerakmaydi. Yo'q. Hozircha ish boshlash uchun 50 million. Talonsiz demak. Kosmetolog. Ishchi o'rni yaratasiz. Ish o'rni Kamida ikki ishchi o'rni yaratasiz. Yarataman. Yaxshi, rahmat. Siz to'g'ri. Shu turmush partiyasi bo'lsa, Necha so'm olasiz? 2 milliard olsanmiz. 2 milliard, ay? Дом qurasiz? Neydi? Qozog'iston. Qozog'iston. Ha, Qozog'istonga ketibsiz. Qozog'istonga qancha paytdasiz? Qozog'istonga ko'p aytamiz, ular foizlari ko'p bo'lgani, ular foizi ko'p. Ularda beramiz deydi, shu. Masala yo'q, yana yuridik bo'lma Sheknazar tez, hujjatlar tez yuborasizlar. Shu hamkor bankdan zo'r ekan bank deb rahmat aytadigan bo'lsin. Chunki tezlashtirib, tez hozir ko'rib, hamma narsani bir aytganda mijoz qaytib ketadigan bo'lmasin. Nov hujjat kerak, bir nima ayt, ertaga kelganda ariza so'ragan bir narsa, bir nov kamchi hujjatlar kerak bo'lgan bo'lsa, сразу aytadi, сразу olib, сразу ishini bitiradi. Tushundingmi? Masala qiladigan bo'ladi. Yaxshimi? Ishiga narsasi qo'shilasiz, hozir masala bo'ldi. Sizda Men стройматериал do'konim bor. Shu bilan shug'ullanaman. Urganchdami? Shu yerda bor. Nerede? Chorsu bozori. Chorsu bozor nerede? Shu Qirg'iz bo'yida. Ne, Zegashni bo'yi aylanganman. Ipak yo'lini Zegashni. Bu yoq tarafda. Yo'q, tarafda. Kiroji do'konim shu. Ha. Стройматериал. Necha so'm olasiz? Endi 200 300 keyin 300 ni yo'q qo'yadi. Xohlasangiz 100 million garovsiz kreditimiz bor. Agar garovdan 100 million garovsiz bor. Yo'q desangiz 300 million ham bor. Ha, bo'lmasa agar toza firma ochaman desangiz, toza firma 500 milliongacha naqd qiladi. Yo'q, shu 100 100 200 bo'lsa bo'ldi. 100, 200 bo'lsa Garov bo'ladi. ham bor, garov hammasi tayyor. Ilgazar. Daha tushish deganlik bu yoqda, bu yoqda sen ben ayolish. Tushunarlimi? Agar siz hamkor bankdan kelgan bo'lsangiz, boshqa klientlar bo'lsa ham olib keling. Yoningizdagilar ayting. Chala olib kelsangiz, sizlar bizga qayta aytamiz. Bizlar yana shunchalik klient keldi, sizga rahmat aytamiz. Boshqa tadbirkorlarni jalb etsak, rost tomondan. Ertaga aytamiz, dedi, zo'r tadbirkor. Yana ishingizni xudo xohlasa tez bitirib beramiz. Boshqa yoningizdagi siz ham bir danani kelib bersangiz, yaxshi. Boshqa banklardan farqini kim ko'rasizda, to'g'risi.